Assalomu alaykum. Bugun depressiya haqida. Men psixoterapevt, psixolog, shifokor Zebin Zahmedovaman va depressiyaning bosqichlari haqida sizlarga aytib bermoqchiman. Umuman olganda, depressiyaga moyil odamlar bo'lishadi va buni biz egzogen depressiya deb aytamizki, bularni naslida onadan, otadan o'tib kelayotgan qandaydir melanxolizm bor. Bu haqda alohida gaplashamiz. Bugun esa har bir insonni hayotida bo'lib o'tishi mumkin bo'lgan depressiya haqida gaplashamiz. Depressiyani ko'rinishi jihatidan, og'irlik darajasi jihatidan bir necha bosqichlarga bo'linadi. Depressiya insonlarni charchoq holatida. Hayotdan charchadim, yashashdan charchadim, kurashishdan charchadim deganda u dam olish uchun keladigan uyqu sifat holat. Ya'ni depressiya ham bizni komfort holatimiz hisoblanadi. Depressiya ham bizga yordamga kelgan hisoblanadi. Depressiya sizga sizni holatingizni aytib, mana shu holatdan chiqib ketish uchun o'zini ko'rsatayotgan bo'ladi. Sizni o'z hayotingizdagi holatingizni sizni yuzingizga oynadek qilib ko'rsatib berayotgan diagnozni otib, bu depressiya. Nimandir o'zgartirishingiz kerak. Qandaydir boshqacha yashashingiz kerakki, depressiya sizni so'roqlab keldi. Depressiyani boshlang'ich fazasi, boshlang'ich etapi bu maskali. Maskirovanniy depressiya deymiz. Ya'ni xuddi bir odam o'zi masalan, terisi kasal, toshma toshib ketgan, yuziga ugri toshib ketgan, istimasi bor, qandaydir terisi qizarib yotibdi-da, uni ustiga bir ko'ylak kiyib olgan. Siz na terisini bilasiz, na undan hid chiqayotgan hidni bilasiz, na istimani bilasiz. Ko'ylak shunaqa chiroyli turibdi va yuziga ham maska qilib olgan. Ya'ni yuziga qarasangiz, bir qarib ketgan, ajinlari ko'p, dog'lar tushib ketgan, qo'rqinchli yuzda uni ustiga xuddi bir maska qilib chiroyli yuzni chizib qo'yganga o'xshaydi. Mana shu depressiyaning boshlang'ich etapi maskirovanniy depressiya deb ataladi. Bu depressiya qancha vaqt davom etadi? Buni aytib bo'lmaydi, qancha vaqt davom etadi. Maskirovanniy depressiya fazasida yurgan odamlar juda ham ko'p. O'zining charchog'ini yashiradi, nimalar bilandir chaqlatmoqchi bo'ladi. Maskirovanniy depressiyada insonlar o'zini kuchsizligini, muammosini qandaydir holatlar bilan yashirishni xohlaydi. Bunda sizda shunaqa bormi, yo'qmi, qanaqa bilsangiz bo'ladi. Bosh aylanishi, vaqt-vaqti bilan ko'ngil aynib turishi, bosh og'rishi, yurakdagi siqilish, g'ashlik, keyin tez-tez ich qotib yoki yegan ovqatingiz hazm bo'lmayotgandek his qilish, o'sha qizib ketish, bir narsa bir yoqimsiz bo'layotganligini his qilish tanada bo'ladi. Endi ruhiyatda nima bo'ladi? Ruhiyat o'zini charchab ketganini his qiladi, lekin xuddi bir ojizligini ko'rsatayotgandek o'zini o'zi yomon ko'radi. Nima men charchashim kerak? Uyim bo'lsa, bolalarim bo'lsa, ishim bo'lsa deydida, o'zini o'zi ayblab, o'zi samobichevanie deymiz. O'zidan o'zi xafa bo'lib, nimaga sen bir ojiz odamga aylanding? Qanaqa ham ko'p kuching bor edi. Endi hamma narsa yaxshi-ku, sen nimaga bunaqa qilib o'zingni tashlayapsan deb o'ziga o'zi hali shaproq-shaproq yuziga solib qo'ygandek bo'ladi. Endi bu faza o'tganda qanaqa qilib o'tadi? Uzoq inson o'sha kuchsizligini nimalar bilandir to'ldirib, hali ovqat bilan to'ldiradi, ozgina ichib qo'yadi, yoki o'rtoqlari bilan gapda qolib ketadi, yoki ishda qolib ketadi-da, bu yuzdagi maska, tanasidagi shu liboslar bir kunmas bir kun u ham o'zining joniga tegadi. Ya'ni o'ziga o'zi sun'iy kuch berish o'zining joniga tegadi.
Endi depressiyani ikkinchi bosqichiga o'tildi. Bu somatizirovanniy depressiya deymiz. Ya'ni bunda tana ham qo'shiladi. Bu tana qo'shilganida tanani ichidagi o'zgarishlar paydo bo'ladi. Sefalgik o'zgarishlar, bunda bosh og'rig'i bo'ladi. Birinchi bosh og'rig'i bo'ladi-da, kayfiyat ikkinchi darajada o'tadi. Bosh og'riydi, bosh og'rigandan keyin kayfiyat yo'qligini his qiladi. Yana diensefal simptomlar ham qo'shiladi. Bunda vegetativ krizlar paydo bo'ladi, davleniya ko'tariladi yoki tushib ketadi. Undan keyin depressiv tushkun kayfiyat yuzaga keladi. Yurakda xurujlar paydo bo'ladi, sanchib-sanchib qo'yishlar paydo bo'ladi va o'sha inson endi tanasidagi og'riqlarga qandaydir bir nima deydi, o'zini tutib ololmayotgan organlariga qarab kasalligini, tez-tez kasal bo'layotganligini sezib qoladi. Bunda bu yuqorida aytib o'tganimizdek, 3 ta holat, 3 ta organ sistemada o'zgarish bo'ladi. Oshqozon, ichak sistemasida, miya va nerv sistemasida hamda kardial og'riqlar, yurakdagi og'riqlar bo'lishi mumkin. Somatik depressiyani ichida inson o'zini lohas, yomon his qilib ketishi va kun davomida kayfiyatsizlik bilan yurayotganligini his qiladi. Odamlar unga yoqmay qoladi, ichi ham yoqmay qoladi. Ayniqsa kuz kelganida, bahor kelganida o'sha ob-havoni, osmonni qoramtir bo'lganidan o'sha insonlar g'amli holatga tushib qolishadi. Endi kayfiyat yo'qligi emas, kayfiyat yo'qligidan ham pastki holat, ya'ni g'am holati. Xuddi kimdir o'lib qolganda qanday g'amga tushadi, o'shanaqa holatga duch bo'lishadi. Bu odamlar endi ko'mishni boshlaydi. Nimani ko'mishni boshlaydi? Ishni ham, oilani ham, maqsadni ham, yaxshi ko'rgan insonini ham ko'mishni boshlaydi. Yoqmaydi, shu uydan tezroq chiqib ketsa, ishdan tezroq chiqib ketsa, o'rtoqlar bilan gaplashishga bormasa, o'zi bilan o'zi yolg'iz qolsa. Bu odamlarni atrofida doimo qaraganda bir zavq qolmaydi. Bu davrda endi depressiyani uchala katta belgisi ham paydo bo'lgan bo'ladi va kun davomida uzoq muddat paydo bo'ladi. Bu kayfiyatni yo'qligi, zavqni yo'qligi va o'ta charchoq holati, uyqu ko'pligi yoki uyqusizlik, ozgina narsaga ham asabiylashib ketish, razdrajitelnost deymiz ruschasiga aytganda, hamma narsadan bir o'ziga negativlar paydo qilish, o'z-o'zidan yig'lab olish, yomon narsani tez qabul qilish, miyaga yopishqoq o'tirib qolgan fikrlardan qutulay olmaslik, o'zini yomon ko'rish, men hech kimga kerak emasman deyish, meni ko'proq yaxshi ko'rishadi, mendan ko'proq boshqalarni hurmat qilishadi, men hurmatga loyiq emasman deb munosabat paydo bo'ladi. Munosabat ikki xil bo'ladi. O'ziga o'zi munosabat, bu o'zini yomon ko'rishda, jamiyatga nisbatan yomon ko'rish, bu oilasini, ishini, qo'shnisini, ko'chada yurgan boshqa haydovchilarni yomon ko'rish. Agar o'ziga o'zi yomon ko'rish ko'paysa, bu suitsidal fikrlarga, ya'ni destruktiv, o'zini yo'q qilish, o'zini shu holatidan nafratlanib ketishi, o'zidan nafratlanib ketishi bo'lsa, bu suitsidal holatlarga, suitsidal fikrlarga olib kelishi mumkin. Tez zudlik bilan shifokorga borish kerak. Endi keyingi depressiyani bosqichi bu siklotimik bosqich deb ataladi. Siklotimik bosqichda g'am bilan birgalikda mana shu butun suyaklarda og'riqlar
yoki butun tanani qandaydir bir kuchsiz ekanligi, og'ir ekanligini aytaverishadi. O'zim ko'tarib olishga kuchim yo'q. Shu bir fikrlashga ham erinib ketamanmi degan gaplar. Endi bularni ovozlari juda ham g'amgin, sekin gapiradi, sekin yuradi, ovqat yeyishga ishtahasi ham bo'lmaydi. Bu fazada bir ozgina bo'lsa ham ochilib ketish yo'qoladi. Avvallari ozgina bo'lsa ham ochilib ketish paydo bo'lsa, bunda faqat yomonlikni o'ylash. Kechagi kundagi yomonlikni o'ylash, ertangi kunda yomon bo'lishdan o'ylab, hali bolam kimga qoladi? Onam nima qiladi? Endi uylanmay yoki turmush qilmay yoki farzand ko'rmay shunday qolib ketaveramanmi degan hali qandaydir qo'rqituvchi fikrlar ham kelishni boshlaydi. Inson o'zini ayblaydi, o'zidan ayb qidiraveradi. Bu fazani yana bir o'ziga xos tarafi armon. Mana shunaqa qilsam bo'lar ekan, mana shu yerda xato qilganman, mana shu yerda mana shunday noto'g'ri ishlar bo'lib ketgan, ana shu noto'g'ri ishlarda o'zimni mana shunaqa qilib nima qilolmaganman degan kechagi kunga nisbatan o'zini ayblash, boshqalarni ayblash holati ko'payadi. Va undan keyingi depressiyani stadiyasi bu melanxolik stadiya deyiladi. Melanxolik stadiyada inson qachon mana shu fazagacha yetib boradi? Qachonki endogen depressiya bo'lsa. Bunda melanxolik triadani ko'rishimiz mumkin. Nimani kayfiyatni pastligi, fikrlashni zatarmoženность deymiz. Mundoq fikrlashiga qarasangiz, shu insonga qarasangiz, sizda aytayotgan gaplaringiz yetib bormayotganga, sekin yetib borayotganga o'xshaydi. Bunda ikkilamchi vasvasa g'oyalari ham bo'lishi mumkin. Bunda depressiv simptomatika bilan birgalikda o'zini o'zidan ayb qidirish, o'zini o'zidan nafratlanish va o'sha o'zidan nafratlangan inson endi suitsidal fikrlarga mana shu yasha masalan mayli degan o'zini jonidan to'yib ketganlik fikrlariga kelib qolishi mumkin. Bu g'am, bu ichki aza holati shifokorga to'g'ridan to'g'ri murojaat qilish uchun ko'rsatmadir. Endi bular faqatgina yomon kayfiyatda emas, endi bu kayfiyatini ichida shunaqa yomon fikrlar aylanadiki, u fikrlar bilan inson nafaqat zavq topa olmaydi, o'sha fikrlarni qurboniga aylanib qoladi. Fikrlarni hayda olmaydi, o'sha fikrlarga qarshi tura olmaydi. Depressiyani belgilaridan biri o'sha fikrlashni sustlashganligi, qandaydir bir sekinlashganligi hisoblanadi. Bunda fikrlar sekinlashganda o'sha fikrlarni sekin-sekin hali bir xil me'yorda zavqsiz fikrlayotganida mana shu inson tanasini ham shunaqa bloklanib qolganligini ko'rishimiz mumkin. O'rnidan turmaydigan, kunlab bitta joyda yotadigan, ish haqida yoki bir kiyinish haqida, yuvinish haqida ham o'ylamaydigan holatlarga tushib qolgan bo'lishi mumkin. Melanxolik depressiyada shunday depressiyaga tushgan odamlarni yaqinlari tezlik bilan
shifokorga olib borishlarini men iltimos qilib qolar edim. Zudlik bilan nevropatologga, psixiatrga yoki mahallangizdagi o'sha shifokor vrachga olib borishingiz kerak. Zudlik bilan. Depressiyada yana bitta stadiyani aytib o'tmoqchiman. Bu melanxolik parafreniya stadiyasi. Bu juda ham kam uchraydi. Bu yosh katta odamlarda, asosan qari odamlarda uchraydi. Bunda gallyutsinatsiya ham bo'ladi. Xuddi o'lib ketganlarda ovozini eshitish, ular bilan gaplashish, ularni qiynalgandek his qilayotganligini, ular qiynalayotganligini aytib, o'sha o'tmishdagi o'tib ketganlar bilan gaplashish, bu o'sha melanxolik depressiyani parafreniyasi deyiladi. Endi qanday davolash kerak? Birinchi navbatda o'sha psixologlarga murojaatimki, depressiya bu og'ir kasallik. Depressiya yengil kasallik emas. Depressiyaning asorati joniga qasd qilish, uni bilasizlar. Shuning uchun depressiyani bilmasdan turib, men sizni davolab beraman deb, ayniqsa har xil meditatsiyalarni berishdan to'xtaylar, hurmatli psixologlar. Chunki depressiya bu sizlar ishlaring emas. Depressiyani aniqlab olishlaring ham qiyin. Qaysi depressiyani qaysi fazasida ekanligini skritiy depressiyada yoki depressiyani atipik shakllarda bilmay qolishlaring mumkin. Shuning uchun hurmatli psixologlarga murojaatim, agar kayfiyat 2 haftadan ko'p bo'ldi degan bo'lsa, to'xtang. Shifokorga borib keling deng. Bu sizga faqat foydaga yuradi. Chunki psixologlar yordam berishi mumkin bo'lgan odamlar soni juda ham ko'p. Ammo depressiyaga aralashmasliklaringizni so'raymanki, bu ayniqsa endogen depressiya bo'lsa, siz bilmay qolasiz qanaqa qilib keyingi fazalarga o'tib ketib qolganligini. Ayniqsa o'sha duch kelgan odamga har bittasiga o'sha meditatsiya berishdan to'xtanglar, hurmatli psixologlar va psixologlarga murojaat qilgan odamlarga ham aytmoqchimanki, meditatsiya berdi deb har xil meditatsiyani qabul qilavermanglar. Sababi gallyutsinogen holatlarga olib kelib qolishi mumkin. Bu meditatsiyalarda shunaqa bir gallyutsinatsiyalarni chaqiruvchi ba'zan beruvorlayaptiki, programmalar beruvorlayaptiki, agar gallyutsinatsiyaga moyil depressiya bo'lsa, gallyutsinatsiya chaqiryapti. Undan keyin psixolog nima qiladi? Men bir ikkita murojaat qilganlarda eshitdim. Ha, o'zi qo'zg'ab yaxshi bo'ladi deyishganda. Yo'q, O'zbekistonda hali bu haqda qonun yo'q. Ammo qonun chiqsa, masalan, o'sha odamlar o'zini haq-huquqlarini bilib qolishsa, bu yaxshilikka olib kelmaydi. Birovda nimasiga sog'ligiga kirib boryapsizmi? Juda ham mas'ul bo'lish kerak. Ayniqsa bizda o'sha vrachlarda bitta birinchi qonunimiz borki, ne vredi deydi. Ya'ni ziyon yetkazma deydi. Yordam bera olmaysanmi, ziyon yetkazma degan vrachlarda birinchi qoidasi bor. Hurmatli psixologlar, vrachlardan sizlarga o'sha bizani qoidamizni taklif qilaman. Ziyon yetkazmaslikni birinchi o'ringa qo'yish kerak. Endi unda qachon biz yordam beraylik? Qachon biz o'sha depressiv holatdagi odamlar bilan ishlaylik? Ishlaganda ayniqsa otangizdan xafa bo'libsiz, keyin onangizni yomon ko'rgan ekansiz degan holatlar bilan ishlab bo'lmaydi, hurmatli psixologlar. Nimaga? O'zi depressiyada siz yana unga og'riq beruvchi, haqiqatdan otasidan xafa bo'lgan bo'lishi mumkin, haqiqatdan onasiga nafrati bo'lgan bo'lishi mumkin. Siz hali bu depressiyadan chiqarish o'rniga og'riq zonaga kirib boryapsiz. U battar ham, mana o'ylangki, siz davleniyasi 150, 160 bo'lgan odamga siz shunaqa dori beryapsizki, davleniyasi tushib ketganda beriladigan dorini beryapsizda, davleniyasini 180 ko'taryapsiz.
Shuning uchun nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Meditatsiya mumkin emas bo'lsa, deyapsiz, nima o'sha otasi bilan onasi bilan xafa bo'lishi bilan ishlama desang, nima qilaylik unda degan savollarga javob. Agar depressiya haqida bitta ma'ruza eshitmagan bo'lsalaring, hurmatli psixologlar, bunga aralashish kerak emas. Men aytdim, birinchi simptomini aytdim. 2 haftadan ko'p kayfiyatsizlikda yurish degan simptomni aytdimi sizga? O'zinidan nafratlanib ketish simptomini aytdimi sizga? Birinchi shifokorga murojaat qildiring. Shifokor albatta antidepressant yozishi mumkin, boshqa uyqudor yozishi mumkin, lekin sizga yordam beradi. Siz u bilan ishlashingizga yordam beradi. Birinchi qiladigan ishimiz depressiv odamlarga hayotdan bir marta bo'lsa ham zavqlangan holatlarni eslatishdan iborat bo'ladi. Bu odamlarni bitta bo'lsa ham hayotda o'zini hurmat qilgan taraflarini topishdan bo'ladi. Ya'ni siz o'sha odam bilan gaplashayotganda avval eshitasiz, avval o'sha insonni tushunishga harakat qilasiz. O'sha paytda ayblamaslik kerak. O'zingizni qo'lga oling degan gapni gapirish kerak emas. Men endi psixologlarga o'tib ketib qoldim, hurmatli meni eshitayotgan tinglovchilarim, balkim siz ham depressiv holatda yoki keliningiz yoki onangiz yoki xolangiz depressiv holatda bo'lishi mumkin. Shuning uchun nima qilish kerak? O'sha insonlar bilan bo'lgan eng yaxshi kuningizni, eng yaxshi voqealarni kulgi tabassum bilan emas, hech bo'lmaganda zavq bo'lgan, yengib chiqqan holatlarni eslashdan boshlash kerak. Ya'ni psixologlarni oldiga kelganda insonlar o'zini hayotini aytib berganda eng og'ir kunlarini aytib berishni boshlaydi. Psixologlar eshitib o'tiraveradi. Yo'q. Siz o'sha insonni tinglayotganda uni regulyatsiya qilishingiz mumkin va bitta yomon narsani aytsa, o'sha paytda necha yosh bo'lgansiz? Masalan, men 36 yosh bo'lgan. 36 yosh atrofida qanaqa yaxshi kunlaringiz bo'lgan deb, shu insonning yaxshi kunlarini eshitishga harakat qilingki, shu insonning ichidagi qo'rquv gormonlari, depressiya gormonlari to'lib toshib kelgan paytda sizga aytayotgansiz, yana u toshib ketyapti. Siz endi uni yuvishingiz kerak, yuvishingiz uchun uni sizga aytib berayotgan gaplarni regulyatsiya qilishingiz kerak. Endi hurmatli meni eshitayotgan tinglovchilarim, siz ham bugun o'zingizga aytib bering. Nimalar aytib bering? Yaxshi bo'lgan kuningizni aytib bering. Har 10 yillikda, 20 yillik, 20dan 30ga kirguncha qanaqa yaxshi kunlaringiz bo'ldi? O'shanda qanaqa yengib chiqishlaringiz bo'ldi? Qanaqa natijalarga erishdingiz? Rasmlaringizni olib ko'ringda, eng yaxshi erishgan vaqtlaringizni bir-bir eslab ko'ring. Buni fototerapiya deb aytamiz. Fototerapiyani yaxshi tarafi, siz unutib qo'ygan insonlaringizni, siz unutib qo'ygan voqealarni, siz ko'rolmay qolgan hodisalarni sizga eslatib beradi. Va shu haqda fikr yuriting. Shu paytlar nima bo'lganligini ichiga kirib, ya'ni yaxshi kunlaringizni ichiga kirib yashang. Bu depressiyadan chiqishdagi eng birinchi, eng primitiv, eng oddiy usullardan biri o'zingiz bilan o'zingiz monolog, o'sha o'z ichki suhbat qilganingizda yomon voqealarni, yomon holatlarni emas, bitta bo'lsa ham yaxshi holatlarni eslashdan boshlash kerak. Va psixologga borganingizda siz nimalarni aytib beraman deb borganingizda juda ko'p yomon narsalarni aytib berishga boradi-da aslida. Shunda men aytamanki, men oldimga tayyorlanib kelyapsiz. Mana psixologman men, psixoterapevtman. Men oldimga tayyorlanib kelyapsiz. Nimalarni aytishni xohlaysiz? O'shalar bilan birgalikda har bitta xafa bo'lgan, og'ir kunlaringizda aytish bilan birgalikda bitta yaxshi kuningizda aytib berishni menga mo'ljallab keling deyman. Ya'ni men endi uni o'sha melanxoliyasiga bitta pozitivlik kiritishni avvaldan
avvaldan unga programmasini berdim. Tushunyapsizmi? Shuning uchun pasientni qabulga tayyorlash kerak va endi qabulga keldi. Qabulga kelgandan keyin mana shu meni konsultatsiyamga keldingiz. Mana shu bir soat yoki bir yarim soat siz bilan suhbatlashamiz. Suhbatda oxirida nima olishga mo'ljallab keldingiz? Bozorga borsangiz olma sotib olasiz, nok sotib olasiz yoki yo'q, olma nok kerak emas. Men go'sht bilan yog'ga keldim deysiz. Xuddi shunaqa psixologni qabuliga kelib, mana shu konsultatsiyani oxirida nima natija olib ketdingiz, mo'ljal bilan keldingiz deb so'rayman. Va bu konsultatsiyaga tayyorlashda ham biz buni oldiga maqsad qilib qo'yamiz. Ya'ni bir yarim soatda oxirida qaysi natijani olib ketish uchun kelyapsiz? Shuni aniq yozma, yozib yuboring bizga yoki yozib olib keling deymiz. Endi hurmatli psixologga murojaat qilish istagida bo'lgan insonlarga mana men psixologga tayyorlanish, psixolog tanlash va psixologga qanday borishni men tushuntirib berdim. Ya'ni undan sizga nima kerak, konsultatsiyani oxirida nima olib ketish uchun boryapsiz va borganingizda men sizdan shu narsani olib ketmoqchiman deb aniq vazifa yuklatishingiz kerak. Psixoterapevt yoki psixologga chiqib ketayotganingizda esa men mana shuni sizdan olib ketyapman deb natijangizni olib keting. Natija qilib bermayotgan bo'lsa, men bu natijani qilib bermadingiz deyishingiz kerak. Shundagina psixolog bilan psixoterapevt bilan mijoz o'rtasidagi shartnoma qo'yiladi va shartnoma to'liq bajarilishiga o'sha kelgan pasient ham psixolog ham mas'ul bo'ladi. Siz o'sha narsani tayyorlanib boring. So'rashni, natijaga iqror bo'lishni malakasini o'zingizda shakllantiring. Rahmat. Depressiya fazalari va depressiya haqida yana keyingi ma'ruzalarda aytib o'taman. Bizga murojaat qilishingiz mumkin. 90lik 944 46 12 90lik 80 3 5 80 raqamiga murojaat qilib, psixoterapevt Zemin Sahmedova qabuliga yozilishingiz mumkin.